Avvalambor, assalomu alaykum aziz yurtdoshlarim. Sizlarni kirib kelayotgan ro'za-i Ramazon bilan chin yurakdan tabriklayman. Kimni dilini bilib bilmay ortib qo'ygan bo'lsam, ming bor uzr so'rayman. Shu ro'za-i Ramazon barchamizga qutlug' kelsin. Alloh shu ro'za-i Ramazonga eson omonlikda mana shunday yetishtirganiga ming bor shukr etaman. Barchalarni kelayotgan mana shu bugungi ro'za-i Ramazon bilan muborakbod etaman. Hammaga sabr qanoat tilaymiz. Çeviri ve